Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve ba'd. Aziz braderler, bir avazlik haber tarqadı. Avazlik haberdeki malumatka kure, Samarkand nonları ve Qo'qondagi nonlar üstüge tonna tonna çoçkanın yağı sürtülüyetkeni doğrusudagi bir kişinin bir kişiden eşitken haberi tarqaldı. Bu haberini akıbeti hali tekşirip, hakikatini aytmasdan turup, hakikatini o'rganmasdan turup, tarqalganligini natijasida juda ko'p nonvoy birodarlarimiz, ko'p katta-katta miqdordagi oilalar, juda ko'p insonlarni halol kasbini ya'ni zarariga xizmat qilib qopti shu gap. Halol kasb qilib, nonvoychilik bilan kun ko'rayotgan juda ko'p nonvoylarning shikoyatlari kelib tushyapti bizga. Odatda Qo'qon patirlari, Pop yo'lidagi patirlarni asosiy nonvoylari nonni ustiga oddiy suzmani o'ziga shakar aralashtirib surtashar ekan, yana ba'zi yog'larni surtashadi, ko'proq pista yog'i yoki halol deb yozib qo'yilgan yog' surtaladi. İ u yog tonna tonna nonni ustiga surtilganda ketmaydi unaqa. Va Samarqanddagi nonvoylarga ham bu gapning ta'siri urgan odamlar o'zlarini tortib qolishgan. Xullas xabar tarqalgandan keyin tekshirmasdan halol harom masalasida jur'at qilavermaslik kerak, Allohdan qo'rqish kerak. Bu gapni oqibatida kechalari uyqusini tark qilib halol mehnat peshona teri bilan kun ko'rayotgan nonvoylarimizga bu masalalarda zarar yetkazib qo'ymasligimiz kerak. Cho'chqa yog'i bilan kim shug'ullansa, musulmonlarning ichida bunga o'xshagan ishlarni qilayotgan bo'lsa, Alloh uni balosini beradi. Lekin o'sha xabarni tarqatayotgan akamizmi kim tanimadik, chiqib uzr aytib qo'yishlari yoki bu xabarni asli asosi tagi tugi chiqmadi deb aytib qo'yishlari maqsadga muvofiq bo'ladi. Siz birodarlar ham buni imkon qadar ko'proq tarqatib, halol mehnat qilayotgan birodarlarimizni rizqlariga bir ma'noda yaxshi xizmat bo'lib qolishligini ta'minlash kerak. Alloh taolo barchalarimizni o'zining halol rizqidan mahrum qilib qo'ymasin, haromdan barchalarimizni o'zi asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.